Assalomu alaykum, подписчиклар, башлангыңыз қайырлы болсын, Автосити обуначылар. Xudo xohlasa, bugungi videomiz Nexia 3 bo'ladi. 2020 ishlab chiqqan автомат коробка. Mashinamiz zo'r состояние да, баллонга таза баллон qo'ydim deyapti. 3 kun bo'lyapti dedi. Бартер, автокредит bor, do'stlar. Egadan kelib turibdi, o'zimiz hisoblab olaveramiz. Опа, ko'rinishlari, пробег larni ko'rsataman hozir. 107 671 kilometr turibdi. Avtomat коробка bo'ladi. Konditsioner, bari ishlab turibdi deydi, do'stlar. Mana ishlar. Yuvib, taxlab beradi, do'stlar. Yuvib, endi egadan bo'ladi, shunday bo'ladi, do'stlar. Adashtirmaysan. Mana ko'rinishlari. Yuvib, chiroytib beradi. Bahasi 95 dan kelishiladi, qaytiladi. Бартер, автокредит bor, do'stlar, bu. Bemalol aloqa chaqirsa. Telefonlarimiz 90dan 595 11 00 raqamga telefon qiziq qiladi. Bemalol shu mashinaning ma'lumotini olsanglar bo'ladi, do'stlar. Telefon berasan.